mamlakatimiz tarixida ilk bora endi yangi konstitutsiyamizda yoshlar to'g'risida alohida bob va modda mavjud. Bundan biz juda ham xursandmiz. Endi biz yoshlarning barcha huquqlarimiz va erkinliklarimiz yangi konstitutsiyamizda belgilandi va kafolatlandi. Men yoshlarning bir vakili sifatida shuni tushuntiramanki, yangi konstitutsiyamizda juda ko'plab biz haqimizda imtiyozlar mavjud. Shunday ekan, men ertangi 30 apreldagi referendumda konstitutsiyamizni yoqlab ovoz beraman va ishonamanki, barcha samarqandlik yoshlar ham ovoz beramiz. Shunday emasmi? Marhamat, kutib oling sahnada. O'zbekistonda xizmat ko'rsatganlarsiz, Alisher Fayz. Alisher Fayzni yaxshi ko'raydi, bu kishi chiqdilar. Ha, bu Ozodbek chiqsalar yaxshi. Ha, yulduz. Samarqandliklar uchun sevimli, eng sevimli qo'shiqlarimizni tayyorlab keldik. Hozir sahnaga chiqamiz. O'ylaymanki, juda ham zo'r bo'ladi, chunki bunaqangi ko'p odam hali hech qachon ko'rmaganman. Hech qaysi tadbirda, hech qaysi stadionda bunchalik ko'p odamni ko'rmaganman. Hammani kayfiyati juda a'lo. Xursandchilik bilan o'tkazyapmiz kunimizni. Xursandchilik kelyapti. Yoshlar festivalida shunaqa konsert berilgan edi. Undan keyin bunaqa konsert bo'lmagan.